Assalomu alaykum aziz birodarlar. Mana ekonom pechkamizda endi somsa pishirsa ham bo'laveradi. Mana somsaga bir baho beringlar. Xudo xohlasa zo'r, rosa pishdi, chiroyli bo'ladi. Bu pechkamiz haqiqiy universal, mana grill ham pishiraveradi. Grillni ham har xil turini pishirsa bo'ladi, mana. Mana hozir ochib ko'rsatamiz. Grillimizni mana. Zo'r pishibdi, mana. Xudo xohlasa shunaqa pishiradi grillarni ham. Mana pishiriqlarni qilib bo'lganingizdan keyin bu pechkamizni uy sharoitida mana olib qo'yamiz qopqoqlarini. Orqasida ham xuddi shunaqa qopqog'i bor. Mana. Buni ham olib qo'yamiz, mana. Olib qo'yamiz. Pishiradiganimizni ham olib qo'yamiz. Pechkamizning vazni juda og'ir bo'lib ketgan. O'sha ko'tarishga noqulay bo'lgani uchun 4 ta balon qo'yib qo'yganmiz, mana. Itarsa yengil ketaveradi, xohlagan tomoningizga ketaveradi, mana. Buni tormozlari bor, shunday bosib qo'yamiz. Xudo xolasa joyida to'xtaydi. Endi buni pushka pechka qilib ishlatamiz, mana. O'zini ventilyatori bor, qo'lqopimizni yechib qo'yamiz. Mana orqasiga juda osonlik bilan o'rnaydi. Bo'ldi. O'rnagandan keyin pechkadagi issiqlikni o'rtadan tashqariga haydab beradi. Bu ekonom pechkamiz ham tashqarisi ham ichkarisi issiq beradi. Shuning uchun orqasiga ventilyator qo'yib qo'yganmiz. Xonani ko'proq ob'yomdagi joylarda isitgani qilingan. Pechkamiz mana ichini ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Ichiga qalin chugun qo'yilgan, katta o'tinlar ham ketaveradi. 60 santimetrli o'tinlar bemalol ketaveradi. Tayda tortmasi bor, kuli tortmasiga tushadi. Olib borib kulini to'kib kelaverasiz. Juda qulay qilib qo'ygan. Lapatga ishlatmaysiz, mana. Agarda shu mahsulotimiz yoqqan bo'lsa, ekranda telefon raqamlarini qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.